Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, hurmatli blogerlar va anjuman ishtirokchilari. Barchamizga ma'lumki, bugun mamlakatimizda muhtaram prezidentimiz tomonidan barcha sohalar qatorida milliy madaniy va ma'naviy merosni saqlash, xalqaro madaniy aloqalarni mustahkamlash, madaniyat va san'at ahlini qo'llab-quvvatlashga katta e'tibor qaratilyapti. Shuningdek, yurtimizda inson huquqlarini himoya qilish, ularning murojaatlarini joyida o'rganib, muammolarga yechim topish va xalqimizning rozi qilish uchun keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. O'zbekkonsert davlat muassasasi ham bu islohotlardan to'g'ri xulosa chiqargan holda o'z faoliyatini ana shunday prinsiplar asosida olib bormoqda. Barchangizga yaxshi ma'lumki, ilgari ayrim sabablarga ko'ra taqiqqa uchragan xonadonlar bugun muhtaram prezidentimizning g'amxo'rliklari, bag'rikengligiga hamda kechirimliligiga bois yana ekran erkin ijodiy faoliyat yuritishlariga imkon berildi. Bugungi navbatdan tashqari anjumanimizda ham mana shu ishlarning yana bir namunasi bo'lib, bugundan boshlab ayrim sabablarga ko'ra O'zbekkonsert davlat muassasasi tomonidan litsenziyasi vaqtincha tugatilgan yana bir qator xonandalarning ijodiy faoliyatlarini davom ettirishlari uchun imkoniyatlar yaratiladi. Jumladan xonanda Abdulla Qurbonov, Jahongir Otajonov, Shahlo Ahmedova va qiziqchi Halima Ibragimovalar bundan buyon o'z ijodlarini rivojlantirish va xalqimizga astoydil xizmat qilishlarini ma'lum qilganliklari sabab ularning vaqtincha olib qo'yilgan litsenziyalari va tugatilgan litsenziyalarini qaytarilganligimizni ma'lum qilamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining san'at ahliga bo'lgan g'amxo'rligi va mehribonligi, kechirimliligi hamda e'tibori soha xodimlariga albatta bemisil kuch, g'ayrat va shijoat baxsh etadi. Bunday e'tiborga esa asl san'at namunalarini yaratish, xalqimizga astoydil xizmat qilish bilangina javob qaytarishimiz lozim. Barchangizga rahmat, sog' salomat bo'linglar.